Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan bitta pritsepimiz sotilgan. Shuni обзор qilib o'tamiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Pritsepimizni mana farkoplarini ham o'rnatib berdik. Zamoklarini ham qalin zamokda o'rnatib berdik. Mana 1 tonna 600 lik zamoklardan Toshkent viloyatidan kelgan ekanlar. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Pritsepimiz razmeri 2.40 ga 1.40 razmerida bo'ldi. Murojaat uchun telefonlarimiz mana. 99lik 577 46 46, 88lik 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Bir moslik, ikki moslik pritsepolarimizning tayyorlari ham bor. Zakaz asosida ham tayyorlab beramiz. Mana ichkarida tayyorlash jarayonlari bo'lyapti. Resorlarimiz juda baquvvat resorlardan bo'ladi. Mana mostlarimiz буровой trubadan bo'ladi mana. Kobalt shular bilan chiroyli qilib, baquvvat qilib tayyorlab beryapmiz. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, telefon qilib bog'lanib, tayyorlari ham bor, zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz. Mana tashqarida bir moslik, ikki moslik pritseplarimiz tayyorlari bor. Manzilga keladigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida mashina bozori yonida. Mana mashina bozori Eshashaytdan kelishda mashina bozoriga yetmasdi, o'ng qo'lda 8 etajli дом ning ro'parasida Avtosuhrob servisga kelaverasizlar. Bir moslik, ikki moslik tayyor pritseplarimiz bor. Kelib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin yoki zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz. Agar boshqacha variantda tentli, tentsiz, balandroq otga mo'ljallagan har xil razmerlarda tayyorlab beraveramiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'ying.